Assalomu alaykum, yaqinlar. Bugun Aminovlar sulolasida yana bir katta shodiyona. Bugun yaxshi kun. Bugun Safinur dunyo yuzini ko'rdi. Shu munosabat bilan yaqinlardan chiroyli tabriklar, istaklar bo'lsa, eshitamiz. Rahmat. Muborak bo'lsin. Rahmat. Sizlar ham yetirsin. Xudoyim shu chovliqim, Xudoyim baxtli, taxtli, atasi enasi bilan bog'ini bekatib, rizqi ro'zi bilan bergan bo'lsin. Shu atasi enasini bir hurmatga turadigan, katta bo'lganda shu izzatli, hurmatli qiz bo'lg'uy Xudoyim, o'qishlarga girgi Xudoyim. Alloh taolo egam sog' salomat bo'lib, Xudoyim hammani shunday yetirmak nasib etsin. Bu Ag'abek balama Xudoyim oband tilayman. Xudoyim shu ishlari rivoj olsin. Xudoyim shunday enalari ko'psini Xudoyim tashkillashtirib o'tiravergi Xudoyim. Rahmat. Yana bir bora tabriklaymiz. Chiroyli tilaklar bo'lsa, yo'llab qo'yamiz. Safinur bugun dunyo yuzini ko'rdi. Marhamat. Yine bugün bize şu Ergash inimi, Nargiza gelinimi, shu birinchi aqtiki Safinur bilan tabriklaymiz. Qiz farzand bo'libdi, Xudoyim umri uzoq bo'lg'ay. Shuning farzandlardan ko'p ko'plari ko'ravergaylar Allohim. Shu o'g'il farzandi bo'lganda ham shu ukami, gelinimi, Gulchira opamni tabriklab o'tirish hammamizga nasib etgay. Umri uzoq bo'lg'ay Xudoyim, o'qishlarga kirib, ilmli, bilimli qiz bo'lib yetlashgay Allohim. Havo. Ilohim, bildirgan ajoyib tilak istaklarga bizlar ham qo'shilamiz. Ilohim, Safinur kelajakda soliha farzand bo'lsin. Barchaga ajoyib shuning nabiralar, qizlar nasib etsin. Tabriklaymiz. Yana tabriklar bo'lsa, yaqinlarga yuzlanamiz. Sen bag'rimizga sen erkatoy qizim. Yana chiroyli tilaklar yo'llashda davom qilamiz. Tabrikni zo'rini eshitamiz, marhamat. Shu Aminboy o'g'limni qiz farzand bilan tabriklayman. Gelinim bilan qo'sha qarisin. Doim shu qizim qutli qadam bo'lib kelgan bo'g'ay. Aqlli, ushli, soliha, doim o'qimishli qiz bo'g'ay. Baxtli, omadli. Doim shu ota onasini xizmati buyuradigan, kelajakda shulara bir mafli qiz bo'g'ay Xudoyim. Rahmat. Yana tilaklar yo'llashda davom qilamiz. Safinur, xush kelibsan. Bolajonlar salomat bo'lsin. Shirin toy qizim, o'zimni oy qizim. Aminboy bilan Dilmamani tabriklayman. Doim baxtli, saodatli bo'lg'ay. O'g'li qizlari ko'p bo'lg'ay. Safinur qizimiz o'qimishli, aqlli, ushli qiz bo'lg'ay Xudoyim. Ilohim, bildirgan ajoyib tilaklarga ham qo'shilamiz. Yana bir bora tabriklaymiz. Farzand muborak bo'lsin. Yana ajoyib chiroyli tabrikni eshitamiz. Ya'ni Safinurni dadajonlari chiroyli tabrik yo'llayman. Qizim, xush kelibsan deb turibdilar. Marhamat. Avvalambor sizlar ham shu kelganingiz uchun katta rahmat aytaman. Bugun shu qizim Safinuri yana роддом dan chiqmaga kelib turibmiz. Shu birga kelgan katta ammalari, xalalari, mamalari bilan birga kelib, shu ilohim katta farzand bo'lib, soliha qiz bo'lib, oliy o'qishlarga kirib o'qib yurgay. Soliha farzand bo'lsin, kelajakda chiroyli, aqlli, hushli, yetuk bir kasbni egallaydigan aqlli farzand bo'lsin. Albatta ota-onasini yuzini yere qaratmaydigan farzand bo'lsin ilohim. Yana bir bora tabriklaymiz ilohim. Shu videoni ko'rib turgan barchaga shunday chiroyli farzandlar, qiz farzandlar, qolaversa o'g'il farzandlar nasib qilsin, muborak bo'lsin. Yüzleri tımtımalak, sözleri balı kaymak, sana bağımı duymak. Ay meni xışray kızım, ay meni majı kızım. Yüzleri tımtımalak, sözleri balı kaymak, sana bağımı duymak. Ay meni xışray kızım, ay meni majı kızım. Gözlerini sılasım geledi. Duymayman gözlerine yep koyasım geledi. Erkeler saçlarını sılasım geledi. Duymayman gözlerine yep koyasım geledi. Yüzleri tımtımalak, sözleri balı kaymak. Sana bağımı duymak, ay meni kışray kızım, ay meni majı kızım. Yüzleri tımtımalak, sözleri balı kaymak. Sana bağımı duymak, ay meni kışray kızım, ay meni majı kızım. Şunu şoklukları dikmeni özüm ahır. Nazlanıp gülüşleri anasını özü ahır. Vak şunu şoklukları dikmeni özüm ahır. Ve birbirinin tamamında 3 ay mobaynida pediatra bepul va ko'pchilik birbirine tanlagan mandan Sözleri balı kaymak, sana bağımı duymak. Ay meni kışray kızım, ay meni majı kızım. Ay meni kışray kızım, ay meni majı kızım. Hay sen qancha shirin, so'zlaring shuncha shirin. Erkatoyim, yuzi hoyim, qizalog'im. Kulsang unda shirin, kulgingda bol yashirin. Qani jonim, mani jonim, qizalog'im. Hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im. Yuragimda mador, yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im. Dilim sanga xumor, yaxshiyam san bor qizalog'im. Birga yursang agar, baxtliman kulsang agar. So'zi bolim, gul jamolim, qizalog'im. Aytgin ne tilaging, buncha go'zal ko'ylaging. Qo'zichog'im, qo'g'irchog'im, ko'zmichog'im. Hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im. Yuragimda mador, yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im. Dilim sanga xumor, yaxshiyam san bor qizalog'im. Hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im. Yuragimda mador, yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im. Dilim sanga xumor, yaxshiyam san bor qizalog'im. Hoy sen buncha shirin, so'zlaring shuncha shirin. Erkatoyim, yuzi hoyim, qizalog'im. Kulsang unda shirin, kulgingda bol yashirin. Qani jonim, mani jonim, qizalog'im. Hayotimda chirog'im, ko'zim nuri qarog'im. Yuragimda mador, yaxshiyam san bor qizalog'im. Ikki nurli yanog'im, so'zi shirin qaymog'im. Dilim sanga xumor, yaxshiyam san bor qizalog'im. Gözlerimnin nuru, gül yüzlü güzel kızım, kalbimin melikesi, ömrüme bezek kızım. Ay gözlerimnin nuru, gül yüzlü güzel kızım, kalbimin melikesi, ömrüme bezek kızım. Gecek gecek saçları yaraşıptım özüne, görgenler tüm okşatar seni meni üzüme. Gecek gecek saçları yaraşıptım özüne, görgenler tüm okşatar seni meni üzüme. Ay benim cennet kızım, saçları gecek kızım, ömrüme bezek kızım. Ay benim cennet kızım, saçları gecek kızım, ömrüme bezek kızım. Gülgenin görsem seni, bağrı dilim yayrıydı. Ger xafa görsem seni, yüreklerim ağrıydı. Gülgenin görsem seni, bağrı dilim yayrıydı. Ger xafa görsem seni, yüreklerim ağrıydı. Dodağı gül gonçası, yanağında xal kızım, yüreğimni parçası, şirin şeker bal kızım. Dodağı gül gonçası, yanağında xal kızım, yüreğimni parçası, şirin şeker bal kızım. Ay benim cennet kızım, saçları gecek kızım, ömrüme bezek kızım. Ay benim cennet kızım, saçları gecek kızım, ömrüme bezek kızım. Ay benim cennet kızım, saçları gecek kızım, ömrüme bezek kızım. Ay benim cennet kızım, saçları gecek kızım, ömrüme bezek kızım. Şu bo'lgan qizimiz Xudoyim himoya qilib bergan bo'lg'ay, otasi onasi bilan bog'ini bekatib, Xudoyim rizqi ro'zi bilan bergan bo'lg'ay, davlatli davronli qiz bo'lg'ay Xudoyim. Avvalambor giyavim Ergashvoy bilan Nargizani shu ikkilanchi aqtiki bu endi. Tabriklayman, Xudoyim shu izi tirkavli bo'lg'ay, Xudoyim Mushtaribonun ham Xudoyim o'g'li bo'ldi, izinden onun ham qizi bo'lg'ay, uni ham jiyani bilan tabriklayman. Xudoyim ular ham sog' salomat bo'lg'ay, izi tirkavli bo'lg'ay. Xudoyim Aminboy bilan Durmama qo'sha qarib, shu serfarzand, serdavlat bo'lg'aylar. Xudoyim shu bolalarini rohatini ko'rib, shulari Xudoyim tarbiyalab, o'qimishlatib, shulari Xudoyim oliy ma'lumotlatib, shulari rohatini ko'rib o'tirmoq ular ham nasib etgay. Ular ham Xudoyim shu meningni aqtiq ko'rgiylar, chovliq ko'rgiylar Xudoyim, sog' salomat bo'lg'iylar Xudoyim. Hammani uyida ishining aqtiq, chovliq to'ylar bo'lib Xudoyim hammaga nasib etgay Xudoyim. Hammangiz sog' bo'lg'aysizlar, sizlar ham sog' bo'lg'aysizlar bolam Xudoyim. Sizlar ham omadingizni bersin, ishlaringizga rivoj tilayman. Sog' salomat shu el xizmatimda xorimen, charchamen Xudoyim. Sizlar ham ko'ngillarınızdaki murad maqsadlarınıza Allah Teala ham o'zi yetirgay Xudoyim. Rabbana atina fid dunya hasanatan fil axirati hasanatan va qina azabannar. Xudoyim to'y tomosha bo'lg'ay Xudoyim. Dilakchi ko'rgan. Osman gaplayman axir, sen gaplayver. Mamasi gaplaydi. Gaplayver. Aminboy bilan Durmamani tabriklayman, Ergashboy ham tabriklayman. O'g'il qizlari ko'p bo'ldi. Iloyim Xudoyim izi tirkavli bo'lg'ay. Alloh taolo Yine shu Ergash ukamiz shu qiz farzand aqtiq buyurtdi. Xudoyim sog' bo'lg'ay, omon bo'lg'ay. Umri kuni rizqi ro'zi ota-onasi bilan bergan bo'lg'ay. Shu Nargiza gaynim ham tabriklayman. Bekajon, Gulchira mama, ukamlari hammangiz tabriklayman. Yine shu Aminboy, shu qizimiz umri kuni rizqi ro'zi bilan bergan bo'lg'ay. O'qimishli qiz bo'lg'ay, ota-onasine yordamchi. Yana nima deymiz axir endi shu. Sog'lik bo'lg'ay hammamiz. Shunday gullardan bo'lavergay, yig'nalishib o'tiravergaymiz. Kelasi shu yillardan bora o'g'lon O'g'li o'lg'ay, Xudoyim. Mushtariyni ham tabriklaymiz jiyancha bilan. Mushtari qizim ham shu o'g'li bo'libdi, uni ham tabriklaymiz. Sog' bo'lg'ay Xudoyim shu. Robbana atina fid dunya hasanatan. Allohu akbar. Iloyim, Xudoyim. Sog' bo'linglar hammasi. Gulchira opam fikrine qo'shilishamiz hammamiz. So'zini Xudoyim cho'g'liqlarimiz ko'payavergay, Xudoyim. Shularni rohatlarini ko'rib o'tirmoq bizlar ham nasib etgay, Xudoyim. Alloh taologa ham yosh bergay. Allohima hamdu sanolar olsun, bizlarni shu kunlarga yetirib, shunday kunlarga yetirib, Xudoyim shunchaki cho'g'liqlari ko'psini ko'rib o'tirganmiz, Xudoyim. Ming qatla shukur Xudoyima. Yetirganına shukur. Sog' bo'lg'aysiz. Iloyim, Xudoyim, sizlar ham sog' bo'lsizlar birgalikda. Iloyim, aytgan. Shu bolalar rohatini ko'rib o'tirganmiz, Xudoyim, Alloh taolo ega. Xudoylar, Xudoyim. Feruza ukam ham gelgay, gelini olib o'tirg'ay, ular aqti chovliq ko'rib o'tirg'ay shular. Iloyim, Xudoyim. Mukaddas ukam ham gelini olg'ay, uni ham tabriklab o'tirg'aymiz borib. Iloyim. Jumiyazboy ukam ham gelin olg'ay, qizini chiqarg'ay, ular ham aqti chovliq ko'rib o'tirg'ay, ular ham tabriklab o'tirg'aymiz shunday umri kun yosh bergay Xudoyim. Iloyim. Shu otamiz, enamiz ruhlari shu yerda yurgan bo'lg'ay, dilakchi qo'ldoqchi bo'lib, Allohim. Nav deymiz axir endi, sog'lik bo'lg'ay deymiz. Xudoyim yana bir gelin Iloyim yana bir gelin Xudoyim. Xudoyim. Muqaddasam tabriklayman. Sog' bo'l. Gelin olib o'tirg'ay. Allohim yetiravergay shu kunlar. Ne sinovlardan o'tgan bu, ne sabrlardan o'tgan bu, shukronalarin ayta ayta mehrga yuz tutgan baxt bu. Oqibatda.